Assalomu alaykum. Mana xorij mutaxassislarini biz AstraZeneca vaksinasi bo'yicha fikrlarini eshitdik. To'g'ri, turli fikrlar yuribdi. Afsuski, noxush hodisalarni ham eshitib qolyapmiz tez-tez. Meni ko'proq o'zimizni, yurtimizning tibbiyot sohasi vakillarini fikr mulohazalari qiziqtiradi. Aynan AstraZeneca vaksinasining samaradorligi xususidagi ularning ma'lumotlarini bilmoqchi edim. Bu degani AstraZeneca faqatgina AstraZeneca bu yaxshi vaksina yoki boshqa vaksina yomon vaksina degan ma'noda albatta buni tushunish kerak emas. Chunki ko'p davlatlarimiz, ko'p ishlab chiqaruvchilarimiz aynan koronavirusga qarshi vaksinani ishlab chiqyapti. Va ma'lum darajada, demak, har bitta vaksina demak tegishli sinovlardan o'tkaziladi. Bu ham bo'lsa, demak, 3 bosqichli sinov, demak, birinchi bu eksperiment tariqasida, keyin hayvonlarda, keyin odamlarda o'tkaziladigan klinik sinovlarimiz va uning natijasi asosida, demak, albatta, demak, tegishli xulosa qilinadi va bu vaksina samaralimi yo samarali emasmi. Shu kabi AstraZeneca vaksinasi ham, o'sha hozir yuqorida aytib o'tilgan Pfizer vaksinasi, AstraZeneca, Johnson & Johnson va boshqa vaksinalar ham albatta bu sinovlardan o'tadi. Va har bitta sinovni o'ziga yarasha tartib tamoyillari bor. Va AstraZeneca ham shu tartib tamoyillaridan o'tgan vaksina hisoblanadi va buni asosiy sababi shu demak mutaxassislar va jahon sog'liqni saqlash tashkiloti ham aynan Pfizer vaksinasidan keyin AstraZeneca vaksinasini favqulodda vaziyatlarda qo'llash uchun demak tavsiya qilingan. Va bu ham har bitta tavsiya, har bitta tashkilotning xulosasi bu birinchi navbatda chuqur tahlil, chuqur o'rganish, chuqur klinik sinovlar o'tkazish masalalari. Va shu AstraZeneca ham 23 ming demak ko'ngillarda o'tkazilgan tahlillar asosida tegishli xulosa qilingan va bu vaksinalarning samaradorligi demak 70% deb aniq ko'rsatib berilgan. To'g'ri, ayrim vaksinalar 90%, ayrim vaksinalar 80% yoki 50% samaradorligi bo'lishi ham mumkin. Lekin 70% li samaradorligi vaksina bu demak samarali hisoblanadi va aynan emlashga tavsiya qilinadigan vaksinalar hisoblanadi. Va bizning mutaxassislar ham aynan o'sha klinik sinovlari, o'sha Lancet jurnalida berilgan ma'lumotlarga asoslanib tegishli xulosalar qilinyapti va aynan AstraZeneca vaksinasini qo'llash bo'yicha yana bir bor aytayapman. Bu faqatgina shu vaksinani qo'llaymiz degan maqsad emas. Hammalaring xabarlaring bor. AstraZeneca'dan tashqari ham hozirgi kunda boshqa vaksinalarni ham O'zbekistonga olib kelish masalasi turibdi. Bu Sputnik V vaksinamiz. U bo'yicha ham qisqa ma'lumot beraman. Demak, bugungi kunda 1 million dozaga kontrakt demak ishlab chiqilgan. Hozirgi kunda Rossiya to'g'ridan to'g'ri jamg'armasi bilan muzokaralar olib borilyapti va ular tomonga berilgan, u tomon ko'rib chiqyapti. Uning natijasi bo'yicha tegishli kontrakt qo'l qo'yiladi va demak, o'sha Sputnik V vaksinasi ham olib kelinishi ko'zda tutilgan. Bunda asosiy hozir masala o'sha Sputnik V vaksinasini O'zbekistonga olib kelish jarayoni. Nima degani? Muzokaralar hozir bitta grafik pastdagi yoki o'sha O'zbekistonga olib kelish rejasi. Deylik, qaysi muddatda va qancha miqdorda shu atrofda hozir muzokaralar olib boryapti. Chunki bizga aholimiz tezroq olib kelinsin, tezroq emlashib boshlasin degan niyatda yuribmiz. Va o'z navbatda ishlab chiqarish hajmlari aynan Rossiya Federatsiyasi va boshqa davlatlarda yetarli emas. O'shaning uchun ham bu reja grafik hozir muhokama qilinyapti. Biz tomon tezroq olib kelish, ko'p miqdorda olib kelish, narigi tomon endi sal bu masalada sal kechroq muddatlarni beryapti. O'shaning uchun bu masalada hozir muzokaralar olib boryapmiz. Undan tashqari bilasizlar, o'zimizni mana innovatsiya vazirligi bilan birgalikda olib borilayotgan Xitoy O'zbek vaksinasi bu bo'yicha ham ko'p ma'lumotlar berildi, birgalikda ishlar amalga oshirilgan. Eng asosiysi aytib o'tishimiz kerak, bu vaksinani o'zimizda sinab ko'rdik. O'zimizni aholimizda, o'zimizni ko'ngillarda bu vaksina sinaldi. Men o'ylaymanki, bu juda katta va muhim masala. Misol uchun, oddiy misol AstraZeneca'ni sinamaganmiz. Qo'l bilan ushlamaganmiz, tidlamaganmiz, ko'rmaganmiz. Lekin bu vaksinani haqiqatan o'zimizda sinaganmiz. Ko'rganmiz va natijasi qanchalik antitanachalar ishlab chiqiladi degan masalani ham bilamiz. Qanchalik va kimda qanaqaligini.
O'shaning uchun bu nuqtai nazardan ham bu borada ham Xitoy Xalq Respublikasi bilan hozir muzokaralar boryapti. Ulardan ham aynan shu vaksinani xarid qilish bo'yicha ishlar olib boramiz. Endi to'g'ri, ommaviy axborot vositalarida har xil fikrlar yuribdi-da. Bu vaksina yonma, u yaxshi yoki va hokazo. Birinchi navbatda har bitta vaksinani 100 ming aholiga nisbatan nojo'ya ta'siri ayniqsa nafaqat nojo'ya ta'siri, anafilaktik shok holatini ham chaqirib kelishi mumkin. Bu AstraZeneca vaksinasini hozir olamanmi? Yoki o'zimizda bilasizlar 13 ta har xil turdagi yuqumli kasalliklarga ishlatiladigan vaksinalar ishlatamiz. 13 turdagi hozir bekorga aytilmadi. Serum instituti ko'pchiligini ishlab chiqardi bizda. Lekin uni nojo'ya ularni ham nojo'ya ta'siri bor. Ularda ham allergik reaksiyalar, ularda ham anafilaktik shok chaqirilishi mumkin. Har 100 ming aholiga nisbatan bitta holat bo'lishi mumkin. Hozirgi kunda agar e'tibor qaratsak, yana bir bor aytayapman, qaysidir vaksinani yaxshi, bu yomon, bu yaxshi deyish irodaman, lekin dalillarga asoslangan yondashuv bo'lsa, shuni albatta aytishimiz kerakki, misol uchun mana hozir aytildi 28 million dozaga yaqin, demak, vaksina emlandi aholi dunyo bo'yicha. Lekin hozirgi eshitgan dalillarimiz mana har xil ommaviy axborot vositalarida ketyapti, 30 ta holatda tromboz bo'lgan, tromboemboliya bo'lgan degan masalalar qo'yiladi. Bunday olib qarasa 1 millionga bitta. 1 millionga bitta. To'g'ri, bu ham bir qanaqadir ko'rsatkich, lekin uni vohima qilib ko'rsatib, bu ana bu yerda unaqa bo'ldi, bunaqa bo'ldi. To'g'ri, boshqa davlatlar hozir san epidnazor degan nazoratni olib boryapti. Bu degani nima? O'sha epidemiologik nazorat har bitta vaksinani qo'llashin, har bitta nojo'ya ta'sirini o'rganyapti. Bu yaxshi holat. Uni o'rganishimiz kerak. Hozir biz boshlasak ham biz ham uni qilamiz. Va unga asosan demak tegishli xulosalar beramiz. Mana hozirgi kunda aytishingiz mumkin, ko'p davlatlarda to'xtatildi, qilinmayapti. Biz ham bugun boshlamadik uni, olib keldik. Hozirgi kunda ko'ramiz. O'sha komissiya ko'rib chiqadi, Jahon sog'liqni saqlash tashkiloti qoshidagi, undan tashqari Yevropa komissiyasi ko'rib chiqiladi. Shunga yarasha ular xulosa qilinadi. Va shunga qarab biz ham o'zimizni bunga munosabatini bildiramiz. Bu birinchi masala. Ikkinchi masala, hech kim aholini majburiy emlamaydi. Hammasi ixtiyoriy. Xolasang mana o'sha AstraZeneca, xolasang Xitoy vaksinasi, xolasang O'zbek-Xitoy vaksinasi yoki mana Sputnik V. Ixtiyoriy ravishda emlanadi. Lekin masala nimadan iborat? Bugungi kunda faqatgina birinchi bo'lib AstraZeneca olib kelindi. To'g'ri, o'zingizlar tushunasizlar, tanqislik bor. Ishlab chiqarishlar yetmayapti, quvvat yetmayapti. Lekin birinchi mana 660 mingta nima olib kelindi. Va keyingi bosqichlarda уже mana aytib o'tdim, o'sha Sputnik V vaksinasi, o'sha Xitoy O'zbek vaksinasi va hokazo vaksinalar olib kelinishi nazarda tutilyapti, ko'zda tutilyapti. Bu shu bilan biz to'xtamaymiz. Albatta bu ishni amalga oshiramiz.